ming yillik voqealar, yuzlab ko'chmanchi qabila va xalqlar. Ular yashadi, yaratdi, kashfiyotlar qildi. Ulkan hududlarni zabt etdi hamda bizga ko'plab jumboqlar qoldirdi. Enigma of the Great Steppe loyihasida tomosha qiling. Ushbu farmonni u bir necha kun puxta o'ylagan. Bir tomondan hukmdor sifatidagi obro'sini mustahkamlamoqchi edi, boshqa tomondan esa dushmanlar ustidan qozonilgan g'alabani nishonlash, xalqni ruhlantirish kerak edi. Choparlar barcha qabilalarga hukmdor farmonini yetkazdi. U quyidagicha edi: Xudolar va ajdodlar faxri, mening jasur jangchilarim, mart skiflar, siz charchoq bilmay o'qlaringiz bilan dushmanlarni bexato nishonga urib yaraladingiz. Shohingiz har bir skif o'z o'qi uchun keltirishini buyuradi. Farmonga kim bo'ysunmasa, u o'limga mahkum. Xalq shoh istagini bajargach, barcha to'plangan kamon uchlari eritildi va undan misli ko'rilmagan bir buyum yasaldi. Bu juda katta qurol yoki biror xudo yo hukmdorning dahshatli haykali emasdi. Skiflar katta qozon yasashgandi. Ko'p yillar davomida uni ko'rganlar yoki bu haqda eshitganlar hayratda qolardi. Ma'lum vaqt o'tib, qozon estalikka aylandi. Uning izlari dashliklar qarida izsiz yo'qoldi. Biroq skiflar shohining nomi dunyo tarixida Orient kosasi haqidagi afsona tarzida saqlanib qolgan. Qozon arxeologlar uni qozon deb atashadi. Qadimdan ko'chmanchilar olami va ular buyumlari orasida asosiy o'rin tutgan. Qozonni hozirda qozoq yoki qirg'iz ovullarida uchratish mumkin. U ro'zg'orda bo'lishi shart hisoblangan buyum, taomilning bir qismidir. Turkiy xalqlar folklor an'analari u bilan bog'liq. U hammaga tanish bo'lishi bilan birga oddiygina ro'zg'or buyumi emas. Unda qanchadan qancha sir-sinoat yashiringan. Bugungi dasturimizda qozon xususida batafsil so'z yuritamiz. Orient va uning muqaddas idishi haqida dunyo qanday xabar topdi. Skif nega aynan qozon yasashni buyurgan? O'z jangchilariga buyruq bera turib, u nimani aniqlamoqchi bo'ldi? Loaqal farazga asoslanib bo'lsa-da, Orient kosasini qayta yaratishga uringan ekspertlar xulosalari qanday? Ushbu joyda Kleombrot o'g'li Pafsani xudolarga bag'ishlab yasatgan va pontga kiraverishga qo'yishni buyurgan. Sharob aralashtiriladigan idishdan 6 marta katta bo'lgan mis idish turibdi. Bu idishni ko'rmaganlarga shunday tavsiflayman. Unga 600 amfor bemalol joylashadi. Ushbu skif idishining qalinligi esa 6 barmoq keladi. Ilk ko'chmanchilarning jasoratlari, urf-odatlari haqidagi ma'lumotlar tarix otasi deb tan olingan Gerodot asari tufayli bizgacha yetib kelgan. Tarixchi bizga antik dunyo, shuningdek, skif qabilalari haqida so'zlaydi. Taxminan miloddan avvalgi 512-yilda aynan skiflar Ahmoniylar sulolasidan bo'lgan mashhur Doro birinchining bosqinchilik yurishlariga munosib qarshilik qiladi. Shohlar shohi hali mag'lubiyatga uchramagan, uning qo'shini ko'plab davlatlar va xalqlarni bo'ysundirgan edi. Ammo skiflar bilan to'qnashuv forslar uchun ilk katta harbiy mag'lubiyat bo'ldi. Qadimgi Yunon tarixchisi asarlarida skiflar yo'lboshchilaridan biri Orient haqida aytiladi. Afsonaga ko'ra, har yili Doro ustidan qozonilgan g'alaba sharafiga katta qozon sharob bilan to'ldirilgan va butun qo'shin xalq yangi ishlar uchun kuch to'plash maqsadida shu sharobdan ichgan ekan.
Ammo savol tug'iladi. Nega skif ustalari oddiy kundalik buyumlar o'rniga aynan kamon uchlarini eritib qozon yasadi? Gerodot so'zlariga ko'ra, Ariantning maqsadi aniq bo'lgan. U shu orqali o'z askarlari sonini bilmoqchi edi. Shundan kelib chiqadiki, bu yerda ko'chmanchilar muhitida 2,5 ming yil avval aholini rasman bo'lmasa-da ilk marta ro'yxatga olish haqida so'z ketmayaptimi? Rossiya tadqiqotchilari Ariant qozoni qanchalik katta bo'lganini aniqlashga harakat qilishgan. Bitta o'q uchining og'irligi arxeologlarga ma'lum, taxminan 4,5 gram. Barmoq va amfor kabi o'lchov birliklari Gretsiya shaharlarida bir-biridan farq qilsa ham, baribir idishning taxminiy o'lchamlari hisoblab chiqildi. Shundan kelib chiqib aytilsa, qozon kamida yarim qavatli uyday bo'lgan. Unga 3 milliondan 15 milliongacha skiflarning kamon o'qi uchi sarflangan bo'lishi mumkin. Tarixchilarning ko'pchiligi bunga ishonmaydi. Baribir yana shu savol, nega aynan qozon yasalgan? Olimlar ushbu buyumga bo'lgan o'ziga xos munosabat ildizlari uzoq o'tmishga borib taqaladi deb hisoblaydi. Qozog'iston shimolida olib borilgan qazuv ishlari davomida bir idish aniqlandi. U bronza davrida quyilgan, ya'ni uning yoshi Ariant qozonidan 1000 yilga katta. Bronza idish o'tgan yili Qoratumor qabristonidan topildi. Bu Sintashtin madaniyatiga tegishli. Unga 4000 yil bo'lgan, ya'ni miloddan avvalgi 2000 yillikka mansub. Sintashtin madaniyatida shunga o'xshash topilmalar hozircha boshqa yo'q. Mazkur madaniyatga mansub odamlar shunday buyumlarni yasay olganini hatto bilmasdik. Qadimiy bosqinchilar ushbu qabristonni ochib, undan chiqqan bor narsani olib ketishgan. Bu idish esa baxtli tasodif bilan qolib ketgan. Ushbu holatda uni yashirin xazina deyish mumkin. Qandaydir tasodif sabab uni ko'rib qolib, qabr bo'shlig'i tagidan kavlab oldik. Oddiy ko'z bilan qaraganda u bor yo'g'i bir oshxona buyumi, ammo yana ham kattaroq bo'lgan, yaxshiroq bezatilgan namunalar arxeologlar tomonidan 7 suvda ham topilgan. Qadimgi qabrlar ilk temir davri miloddan avvalgi 1000 yillik o'rtalariga to'g'ri keladi. Bu skiflar shohi Ariant davriga ancha yaqin. Bu yerda shoh qabrlari jamlanganini ko'rish mumkin. Qabrlar o'lchami juda katta. Ularda ko'chmanchilarning asilzoda vakillari, yo'lboshchilar dafn etilgan. Bu yerda 7 suv hududida mis madaniyatiga tegishli ko'plab ashyolar jamlangan. Atributov kultovih, oni vkluchayut sebya kotly. Ular qozonlarni o'z ichiga oladi. Ustiga ustak qozonlar har xil bo'lgan. Taglikli, uch oyoqli, zoomorf bilan bezatilgan, umuman oyoqsiz, tagliksiz, turli kattalikdagi, balandligi 13-dan 80 cm-gacha, diametri 14-dan 81 cm-gacha. Ashyolar ko'proq tutatqi, qurbonlik stollari atrofida to'plangan. Ular aniq ibodat belgilari sanalgan va bu shundan darak beradiki, 7 suv hududida ushbu holatda ta'kidlanganidek, saklar Birlashgan Davlatining ma'lum bir diniy, ma'muriy, siyosiy markazi bo'lgan. Turli xil farazlarga ko'ra, qozonda qurbon qilingan jonivorlar go'shti pishirilgan, undan diniy marosimlarda foydalanilgan, mast qiluvchi ichimliklar tayyorlangan, shuningdek qozon yuqori tabaqali, nufuzli odamlar qabriga qo'shib ko'milgan. Bronza davridan boshlab qozon ilk ko'chmanchilarning moddiy olami bir qismigina emas, balki ma'lum bir timsol ham sanalgan. Masalan, asetinlardan, skif sarmatlardan kelib chiqqan ko'chmanchi alan urug'lari, qahramon va bahodirlar, Narta haqidagi afsonalar saqlanib qolgan. Narta dostonlaridan biriga e'tibor bersangiz, Ariant qozonini tasavvur qilish mumkin. To же самое, если обратиться
кепасу, допустим, нартский кепас. Достонге кайтадыген болсак, олейлик нарта достонлары барчаге малум, унда нартамон косасы хақыда айтылады. У бір томондан жамуаны оз атрофыда бірләштіріш рамзы еді, чүнке ушбу коса атрофыда егілген жәнчілер, юлбашчысы атрофыда бірләшкен, ва бу хам унинг вазифалардан бір еді. Войны, которые собирались после... Коса бірләштіріш эптидосы болышы білан бірге хақиқи жәнчіні көрсатып берадыген бір мизон хам еді. И она являлась также не только... Уз харби ютуклар ва жасоратлары хақыда тоғры гапырген, одам оғзыге коса узы көтарылген, ва ундаги чимликні охыргече ичиш мумкін болген. Тот, кто говорил правду... Хақиқатны гапырмаген, одам олдыда турген, косадаги ичимлик купырып көтарылген, ва ёлғанчы уны ича алмаген. Испить он эту чашу до дна. А тот, кто говорил неправду, она вспенивалась жидкость. Яны бір томондан коса сонге нафасыгеча башлығыге садық ушбу жәнчілеріні өз атрофыда бірләштірген. Башқа томондан эсе хақиқи жәнчіні анықлап берген. Уның яна бір жихаты шундаки, көпіреоткен ичимлик аслыда уның ичидаги намлик болып, о хеч қайырге юқалмаген, коса хар дайым тола болген. Яны бу мулкулчілік ва фаровонлік рамзиді. Она никогда никуда не исчезала. Всегда эта чаша была полная. То есть это символ достатка, изобилия. Антик дүниода, шуниндик даврымызда хам точ, салтанат хассасы олтын золдыр, шоу хокимиятты белгилер саналген. Мутахасислар фикриге көрі, козон кучманчылар мухтыда малум манода хокимият белгисы саналген. Ва буны айнықсы той марасумлары вақтыда кузатыш мумкенеді. Сардор, итакчы жәнчы өз мавқиеге, жасурлиге, жәнда оматлилиге, сиоси иқтидары білен ерішкен. Итакчылик мавқиені мустахкемлаш үшін есе курболлик дастурхоллары, тойлар, мусабақалар өткезілген, олжалар тақсымланып жәнчыларге сауға қылинген. Қайсы етіқады тасырыны қазірді үкі қошыны қалық ан-аналарыды көріш мүмкін. Башқа бір кәтті қазан дәшіліклерді кімнің ісміні әлемге мәшғұр қылген. Түркі қабила ба ұруғлар өз қалбыдаге німаны бүтін дүниеге бақш еткен. Кәтті қазанге салынген, құрбалыке сойылып нымталанген қой көшті құдаге мақол келсе, қазанды көшт білен лық толдырген, амма асыда қазан су үчін мүлжәлленген, бұны ұша қазанның юқары безәк тізіғыдан біліш мүмкен. Тай қазан, тоқ қазан, ағырлығы 2 тонна, юқары қысмінің диаметрі 2,5 метр. Бронза құйыш ва безәк санатының ұшбу шоқ асары Ариант Косастан кейін яратылген, амма о қақтаге афсаналар кәм емас, ва о қам жәңдаге ғалабалар шарафиге құйылген. 14-ші асыр ақырыда Қазан бүйік Әмір Тимур бұйрығы білен ясалген, ва Хожа Ахмад Ясави мақбарасыға орнатылген. Ақсақ Тимур түркі халқлар аламыда бұ кексе мойсафид қандай құрмат қылынышыны. Қазан көчманчылар үшін қанчалік әхәметлі екәлігіні яқшы біларды. Қазақстан жанубыға, Түркістанға шу күнгече зияратчылар ақымы тоқтагені йоқ. Қайсыдыр манода дини марасым касасы, құдратли саркарда ва тинчлик парвар мутасавуф шухратыны алемге йойды. Бір пәтлер скифлер ұчақ мабудасы табитені, істуші әлінге маңасын білдірады, қадырләшкен. Табити, ер ва осман аламы ұртаста, востачы сұфатыда, мұқаддас олау ғойасыны гәвдәләндірген. Илк көчманчылар мәкәні, айла ва ұруғ жәмиетті қақыдагі тасавурлары, барча скиф қабелелерінің бірлігі ұбылан бағылық. Қазақ халқыда олауге нисбатан айтылген қадими ибадат бар. От ана, май ана, жарылка. Она олау, она умай, дайымны қабул ет. Қадымда яш келін күйоге той отауы құрылген. Күйоның онасы айла ұчағыдан яниоткен көмірні яш келін күйо үйге алып келіп, олар қазаны астыда яққан дини марасымның мазмуны, сіз кәтті үйнің бір қысмы, кичік қазан кәтті қазанның бір қысмы. Қазақларға қошны қырғызлар үшін қам қазан айла рамзы саналген. Утаудан ұмыман ажыраты болмайдыген ең асасы мұқаддас нәрсе бұл қазаны білен бірге түрген ұчақ.
потому что казан являлся. Кундалик турмушта казан умуман кочаги чыгарып ташланмаган. Чунки казан ойла учун бахт туплаучу буюм саналган. У кут туплаган кыргызлар шундай дейди. Бу түйүнүктөн кирип туруучу худолар дуосу. Утоо марказидан пастыда казан турган, унун жогорусунда эсе түйүнүк. Aslida bu bitta yaxlit soqqaning ikki yarmi. Unda tuynikni virtual qozon deyish mumkin. U orqali baxt saodat kirgan. Qozon esa ushbu baxt saodatni o'zida to'plovchi va butun oila uchun tutib qoluvchi haqiqiy manba sanalgan. O'choqqa o't yoqib, ayollar albatta olovga eritilgan moy quyishgan. Ular olov yer ruhiga sig'ingan va ruhlar qo'llagani, yordam bergani uchun ularga minnatdorchilik bildirgan. Shu bilan birga ularning xayr-xohligi uchun istak bildirilgan. И тем самым призывала их благосклонность. Bir necha asr o'tib, buyuk dashta skiflar o'rniga kelgan jangchi ko'chmanchilar barcha turkiy xalqlarning xudosi Tangri temirdan uch oyoqli qilib ishlangan katta mis qozonni o'z bolalari turkiylarga qanday sovg'a qilgani haqida afsona to'qidi. Barcha qabilalar ushbu Tangri qozonidan ovqat yegan, hech kim yetmay qoldi deb shikoyat qilmagan. Bu juda ajoyib davrlar edi. Biroq kunlarning birida buyuk ajralish kuni keldi. Odamlar ovqat tayyorlab, vidolashuv noz-ne'matlaridan tatishdi. Keyin Tangri qozoni milliardlab kichik bo'laklarga bo'linib ketdi. Qozonning yuqori va o'rta qism parchalari falakka ko'tarilib, burj yulduzlari va somon yo'lini hosil qildi. Har doim olov ta'sirida bo'lgan Tangri qozonning pastki qismi milliardlab mis tomchilariga parchalanib ketdi. Ular har bir turkiy xalq yuragiga tushdi. Shu tariqa otadan o'g'ilga o'tib keldi. O'zi tug'ilib o'sgan uy katta Tangri qozonga nisbatan otashin sevgini turkiy xalqlar yuragida saqlab keladi. Xakaslar, tuvaliklar, boshqirtlar va boshqa turkiy tilda gaplashuvchi xalqlarda avloddan avlodga o'tib kelgan birlik ramzi sifatida qozonni qadrlash an'anasi saqlanib qolgan. Кочевых народов используется и в настоящее время. Ko'chmanchi xalqlarda qozondan hali ham foydalaniladi. Masalan, tuvaliklar hozirgacha oilasi bilan turadigan manzillarda qozon ishlatadi. Jamoatchilik bayramlari yoki diniy ibodatlarda oldin qozon ishlatilgan bo'lsa, hozirda ham ushbu an'ana davom etmoqda. Башкирский культ фольклори. Башкирт фольклорида қозон тез-тез тилга олинади ва у осмон рамзига, яъни осмоннинг тўнкарилган шаклига ўхшатилади. Как бы апрокинутый символ неба. Башкирский даже вот Башкирт сабантойида диний маросим элементларидан бири бўлган шундай бир беллашув бор. Қозон тубига озроқ миқдорда сут солинади, кейин унга танга ташланади ва уни олган кишига совға берилади. Небольшое количество. Eng asosiy qoida uni og'izda, lablar bilan olish kerak bo'ladi. Человек должен достать, потом будет приз за ему, если достанет, это губами прицепит, а это... Va bu bir afsona bilan bog'liq. Dunyoning hamma yog'i suvdan iborat ekan va suv yuzasida ilk marta o'rdak paydo bo'libdi. O'rdak suvga sho'ng'ib, uning tubidan ozgina loy olibdi va undan kichikgina yer bo'lagini hosil qilibdi. Kolchok suvi ispan sadna. Mana shu holat Sabantoyda saqlanib qolgan. Sut dengizi, qozon va uning ichida tanga. Sabantoy saqlanilsa, как бы молочный мур, казан внутри и казан и там эта монетка. Shoh Orientning zamondoshlari muqaddas idish haqidagi afsonada bir ishora qoldirishgan. Muqaddas tog'da olimlar nimani aniqlagan? Qaysi afsona Volga qirg'oqlaridagi shahar bilan bog'liq? Va Skif shohining kosasini izlashga kim urinib ko'rgan? Xakasiyada bayar tog' tizmasida. Bu so'z muqaddas tog' ma'nosini bildiradi. Qoyaga o'yib solingan suratlar saqlangan. Bayar qadimiy qoyatosh suratlari asosida miloddan avvalgi 9-3 asrlarga oid chorvadorlar kundalik turmush tarzini ko'rish mumkin. Aslini olganda ular Shoh Orientning zamondoshlari. Это большая боярская писаница. Где представлена так Bu katta bayar qadimiy qoyatosh suratlari bo'lib, unda milodgacha bo'lgan so'nggi asrlarga oid skiflar davridagi Minusin havzasi, tog'or madaniyati rivojlanishining so'nggi bosqichida qurilgan ko'p sonli turar joylar tasvirlangan. Turar joylardan tashqari qozonlar surati ham mavjud. Kichik bayar qoyatosh tasvirlarida turar joylar yon tomondan ko'rsatilgan.
показаны котлы. Мана бу ерда уй тасвирланган, бу ерда эса козон намуналары келтирилган. Скажем, сверху котла изображены. Жуда кызык, ушбу суратлар тафсилотлары билан берилган. Козон юқорисида унинг тутқичлари чизилган. Хар бир тутқичда унча катта бўлмаган 3та ботиқ мавжуд. Кўринишидан уларни бизда археологик ёдгорликлардан таркиб топган музей коллекцияларида мавжуд намуналарга қиёслаш мумкин. Мана бу шу турдаги яна бир козон. Того же типа. Бір қанча ҳолатларда қозонлар қоялларда одамлар антропоморф шакллар билан биргаликда тасвирланган. Одамлар қолида қандайдир буюмларни ушлаб турибди. Улар ёрдамида ушбу қозонларда тайёрланаётган овқат аралаштирилмоқда. Коллекциях нашего музея на сегодняшний день находится более 100... Музеимиз коллекцияларда ҳозирги кунда 100дан ортиқ қозон бор. Қозонлар асосан бронзадан ясалган. Улар милоддан аввалги 8-3 асрларда Жанубий Енисей ҳудудида мавжуд бўлган тоғор археологик мадониятига тегишли. Ушбу қадимий қоятош суратлардан келиб чиқиб айтиш мумкинки, қозон ҳеч бўлмаганда катта қозонлар диний маросимларга оид таомларни тайёрлаш учун ишлатилган. Чунки у ерда ушбу қозонларга отлар ташланаётгани кўрсатилган. Кўринишдан улар от эмас, той ёки бия гўшти бўлаклари бўлиши мумкин. Бундан ташқари уларда тутқичларни кўрамиз. Улар ҳаттоки тутқичлар ҳам эмас, буғу, от, эшиклар тасвири бўлиши мумкин. Бу улар нима пиширган бўлса, шунинг тасвири эканиги ишора. Бу илк оддий талқин холос, иккинчи янада чуқурроқ талқин шундан дарак берадики, қозонга скиф, сибирча, ёвои ҳайвонларни тасвирлаш услуби намуналари туширилган экан. У айнан ибодат амалига тегишли. Масалан, қабрларга қўйиладиган буғу, лослар боши билан ханжарлар, пичоқлар, буғу тоқалари нариги дунёга ўтиш воситаси сифатида хизмат қилган бўлиши эҳтимоли юқори. И вполне возможно, служили, ну, каким-то, может быть, пропуском там потусторонними. Хаттоки Волга дарёси бўйидаги шаҳарга Қозон номи берилган. Афсонага кўра, қандайдир башоратчи Мўйсафид одамларга манзилгоҳни, ерга кўмилган сувли қозон ўз-ўзидан қайнайдиган жойга қурishni маслаҳат берган. Керакли манзилни бўлакнинг бир томони қозонга қўйиладиган жой деб белгилашган. Бу ерда ҳозир Татарстон пойтахти жойлашган. Бошқа бир ривоятга кўра, муғуллар таъқиб қилаётган Булғор хони Габдулла Алтинбек даштларда бошпана қидириб, дарё ёқасида қароргоҳ қурган ва олтиндан ишланган шоҳ қозонини беришни ваъда қилиб, хизматкорини сувга юборган. Yo'lda qimmatbaho kosa tasodifan suvga tushib ketadi va cho'kadi. Xon buni ilohiy belgiga yo'yib, ushbu qirg'oqda shahar qurishni buyurgan. Bir qator ma'lumotlarga ko'ra, 20-asrda Orient kosasini qidirish bilan 3-chi Reyx rahbariyati qo'llab-quvvatlagan sirli Anenerbe tashkiloti shug'ullangan. Natsistlar qadimiy okkultizm sirlari, ya'ni vasiyatlar sandig'i, Graal kosasi, Langin nazasi bilan bog'liq bo'lgan artefaktlarni butun dunyo bo'ylab qidirgan. Uzoq shimolda yashovchi qadimiy xalqlar va mistik Shambhala merosini qidirish uchun mablag'lar ajratilgan. Aytishlaricha, Gitler bu ishlar uchun Amerika atom bombasini yaratishga sarflagandan-da ko'proq mablag' sarflagan ekan. Nima bo'lganda ham qozon tinchlik ramzi. Shoir Baxit Qayirbekov Ko'chmanchilar olami kitobida shunday deydi. Dushmanlik qilayotgan tomonlarni sulh tuzishga undab, ushbu shartnomani mohirona tarzda shunday ifodalaydi. Qilichlarni bolg'alab, omoch yasaymiz. Ko'chmanchilarning asosiy quroli o'q va nayzalar, aniqrog'i ularning uchlari. Qozon yasash uchun qayta eritildi. Qozonlar esa o'z navbatida og'ir sharoitlarda qaytadan o'q va nayzalarning o'tkir uchlariga aylanadi. Balki ushbu idishlar jang maydonlari bo'ylab tarqalib ketganligi uchun shuncha kam saqlangandir. Shoh Ariantning kosasini skiflar yuqori qadrlashgan. Dushmanlar ustidan qozonilgan g'alabalarga ham ancha bo'lgan. Qabilalar esa muqaddas qozon atrofida muhim voqealar sanasida to'planishda davom etishar, Tangriga duo qilishardi.
Jangchilar yangi janglarga tayyorgarlik ko'rar, tinch aholi esa skif ustalarining ijodkorligidan hayratda qolardi va muqaddas qozon ular bilan ekan, xalqni osmon xudolari birlashtiradi va saqlaydi deb ishonardi.